Samarqandda 5 kilogramga yaqin giyohvandlik moddalari aylanmasiga chek qo'yildi. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida Urgut tumanida narkotrafikka qarshi kurashish yo'nalishida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda tumanda yashovchi 2003-yilda tug'ilgan S ismli fuqaro 600 AQSh dollari evaziga 6.176 gram gireng giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtda qo'lga olindi. Tadbir davom ettirilib, S ismli fuqaroning yashash xonadonidan 957.153 gram gireng giyohvandlik moddasi, 2 kilogram 614.151 gram opi, 285.16 gram gashich va 758.15 gram marixuana giyohvandlik vositalari borligi aniqlandi. Shuningdek, S ismli fuqaroning jinoyat sherigi Urgut tumanida yashovchi 1976-yilda tug'ilgan X ismli fuqaroning yashash manzilidan 2.148 gram opi giyohvandlik moddasi saqlab kelayotganligi aniqlanib, protsessual tartibda hujjatlashtirib olindi. O'tkazilgan tadbirlar natijasida jami 4 kilogram 628 gram giyohvandlik vositasi tarqalishiga chek qo'yildi. Tadbirda xaridor sifatida qatnashgan shaxsga giyohvandlik moddasini sotib olish uchun berilgan pullar evaziga 20 gram gireng giyohvandlik moddasini sotgan vaqtida jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida giyohvandlik moddasi bilan ushlangan shaxs o'z ixtiyori bilan yashash xonadonida saqlab qo'ygan giyohvandlik moddalarini topshirdi. Bundan tashqari, hozirgi kunda viloyatimiz hududida narkotrafik vositalarga qarshi kurashish bo'yicha tezkor ma'lumotlarimiz mavjud. Ushbu tadbirlarni amalga oshirish borasida tezkor ishlar amalga oshirilmoqda. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.